Los-Anjelesda 68-Grammy mukofotlarini topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Dunyoning eng nufuzli musiqiy mukofotlaridan biri hisoblangan marosimda yilning eng yaxshi san'atkorlari va asarlari e'tirof etildi. Bu yil asosiy sovrinlardan biri yilning eng yaxshi albomi mukofoti Bad Bunnyga nasib etdi. Uning albomi tarixda ilk bor ispan tilidagi yil albomi deb topildi. Kendrick Lamarni esa kechaning haqiqiy yulduzi desak yanglishmaymiz. U bir vaqtning o'zida 4 ta haykalchani qo'lga kiritib, ularning sonini 26 taga yetkazdi. Shu bilan u 25 ta Grammy'ga ega bo'lgan Jay-Z'ni ortda qoldirdi va tarixda eng ko'p Grammy olgan reperlardan biriga aylandi. Yil qo'shig'i nominatsiyasi Billie Eilish va Finneas O'Connellga White Flower qo'shig'i uchun berildi. Eng yaxshi yangi xonanda Olivia Dean deb topildi. Eng yaxshi duet sohibalari Cynthia Erivo va Ariana Grande bo'ldi. Eng yaxshi pop albomi, eng yaxshi raqsbob musiqa, eng yaxshi remix nominatsiyalarida Lady Gaga ustunlik qildi. Eng yaxshi musiqiy klip barchani raqsga tushirgan Anxiety uchun Doechega berildi. Marosimning barcha g'oliblari bilan san'at dunyosi o'z sayti orqali to'liq tanishishingiz mumkin.